O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Kengashi va Xalq deputatlari Mirzo Ulug'bek tuman Kengashining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Unda mas'ul vazirlik, idoralar, poytaxtimiz va Mirzo Ulug'bek tumani hokimliklari rahbarlarining prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan vazifalar ijrosi yuzasidan chora-tadbirlar haqidagi axborotlar eshitildi. Shuningdek, tumanda sog'lom ovqatlanishni tashkil qilish va aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarning ahvoli to'g'risidagi masala muhokama qilindi. Mirzo Ulug'bek poytaxtimizning yirik tumanlaridan biri. U yerda 268 ming nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Respublika ishchi guruhi mazkur hududni o'rganib, 54 mahallada 4 sektor faoliyatini tahlil qilgan. Senat kengashi hamda xalq deputatlari Mirzo Ulug'bek tuman kengashi qo'shma majlisida mazkur o'rganishlar asosida bandlikni ta'minlash va yangi ish o'rinlari yaratish, sog'liqni saqlash, uy-joy kommunal xizmatlar ko'rsatish, elektr tarmoqlari obodonlashtirish va yo'llarni ta'mirlash, kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish manzilli moddiy yordam ko'rsatish kabi sohalarga taalluqli masalalar ko'rib chiqildi. Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri bergan ma'lumotlarga ko'ra, Mirzo Ulug'bek tumanida ishsizlar soni ayni vaqtda 10 ming nafardan ortiq, 11 mingdan ziyod fuqaro xorijda mehnat qilmoqda. Endi mehnat bozoridagi vaziyatni sal barqarorlashtirish va aholi bandligini ta'minlash maqsadida 18-yilda Mirzo Ulug'bek tumanida 3570 ta, shu jumladan yanvar-iyul oylarida 2082 ta doimiy ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilgan va shu ish o'rinlarida bugungi kunga kelib 2085 tasi ish o'rinlari tashkil etilgan deb hisobotlarimizda o'tyapti. Endi har bir tumanga borganda muhtaram yurtboshimiz aytadilar, har bir vazirlik o'zini bir qandaydir takliflari bilan kelib, aniq takliflari bilan kesin va ularda amalga oshirish uchun moliyaviy manbalari aniq bo'lsin deb biz mana Shavkat Turdiyevich bilan gaplashgandik. Endi Mirzo Ulug'bek tumanida bir martalik bandlikka ta'minlash markazi bor, o'zi oddiy tilda madakor bozor deymiz. O'shani agarki tashabbus bildirilsa, bandlik vazirligi uni to'liq moliyalashtirishini bo'yniga olishga tayyor. Mutasaddilarning aytishicha, tumanda 124.6 million dollarlik investitsiya loyihalari 2018-yilning o'zida amalga oshirilishi kerak. Hozircha o'zlashtirilgan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hajmi 56.8 million dollarni tashkil qiladi. Ammo 228 ta ishlab chiqarish obyektlari bo'sh turibdi va 2000 gektar yer maydoni ham egasiz. Shuncha payt davlat obyektlari xatlovdan o'tkazib kelinadi doimiy ravishda. Lekin yana 24 ta obyekt chiqyapti. Bu yerda bitta masala bor. O'sha davlat obyektini o'zini balansda saqlaydigan ayrim tashkilotlar o'zini obyekti bo'shab qolsa, o'sha mutasaddi davlat vakillariga darhol xabar berish kerak. Masalan, raqobat qo'mitasiga, chunki biz uni navbatdagi xususiylashtirish dasturiga yoki ijaraga berish dasturiga tiqib, uni o'sha reklamasini olib borib, o'sha aholini, tadbirkorlarni xabardorlik darajasini oshirishimiz kerak. Hozir mana shu bo'sh turgan davlat obyektlarining hammasini pasport tayyorlanib, saytlarga joylashtirildi. Bu Toshkent shahar hokimligini veb sayti va Davlat raqobat qo'mitasining internetdagi saytiga joylashtirildi. Tadbirkorlar orasida reklama ishlari boshlandi. Mana yaqinda 15 avgustda muhtaram prezidentimizning 55-11 farmonlariga asosan Toshkent shahrida davlat mulki obyektlarini tasarruf qilishda to'liq vakolatlari Toshkent shahar hokimiga berildi. O'ylaymanki, bu muammolarni biz oxiriga to'la holli yetkazamiz. Bundan tashqari, mana bugungi kunda ishchi guruhi ishlab, yana bizaga o'sha muammolarni davom ettirgan holda kattakon mana yo'l xaritasini biz hozir deputatlarimiz bilan tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Bugungi qo'shma sessiyamizni qarori asosida tasdiqlangan holda ishchi guruhi tuzilib, shu ishchi guruhini nazorati ostida butta o'tirgan barcha mutasaddilar o'ziga tegishli bo'lgan muammolarni hal qilgan holda oldingi ko'rinishi mana televizion orqali ko'rsatib borishyapti. Bu muammo bartaraf etilgandan keyingi ko'rinishi qilib fotoalbomlarni men o'ylaymanki senatimizga, senatimiz rahbarlarining stollariga qo'yamiz belgilangan muddatlarda. Shuningdek, tumanda sog'lom ovqatlanishni va aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar ham ko'rib chiqildi. To'y hashamlar, oilaviy tantanalar, ma'raka va marosimlar, marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solishning deputatlar va keng jamoatchilik tomonidan nazorati masalalari muhokama qilindi. Majlis yakuni bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Kengashi va xalq deputatlari Mirzo Ulug'bek tuman Kengashining tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha
bo'yicha kompleks chora-tadbirlar dasturi ijrosini parlament deputatlari va jamoatchilik tomonidan nazorat qilish to'g'risida qo'shma qaror qabul qilindi.